Xo'p, bismillah. Bu Diefenbacheli. Bu Diefenbach banana. Xo'p, mana shu bitta bagi hozir 60-70 cm keladi. 60 cm kamida keladi. Yana keyingi anaqasida yana barg chiqaryapti. Bu rosa gigant bo'ladigan sort. Xo'p, bu Diefenbach Crown. Bular hammasi Golland. Yo'q, Crown Golland. Bu banana Xitoy menimcha. Bu Crown Gollandiyadan kelgan. Bu ham 70-80 cm keladi mana shu bargi. Yana yangi barg chiqaryapti. Bu Diefenbach Tropic Snow. Shunaqa chiroyli, uchta kust. Uchta kust bo'lgani uchun rosa chiroyli bo'lib turibdi. Ana nima deydi? Pishni deydi-ku, shunaqa. Bunaqasiga ham ancha bor, bunaqasiga ham 40 cm chiqadi. Buning ichida 3 ta kust. Ketma-ket mana barglar chiqaryapti. Mana oxirgi bargi. Mana kichkintasi ham barg chiqaryapti. 3 ta. Bitta katta kust, bitta kichkina kust. Xo'p, endi bu Diefenbach Ibrohim krokodil dedilar. Orqasida mana bunaqasi bor-da. Mana bunaqasi bor. O'shaning uchun menimcha krokodil deganlar. Buni ham bo'yi 1 metrdan shu. Tanalari ham baquvvat. Ketma-ket bay chiqaryapti mana. Oxirgi chiqarayotgan bay. Hammasi sog'lom. Ketma-ket bay chiqarishyapti. Bu gullar zallaga qo'ysa rosa chiroyli turadi. Bunda bir sprey qilib qo'ysa, hashbiylar bilan rosa chiroyli. Buni ranglari ham o'zgacha-da. Chiroyli juda ham. Lekin bu Xitoy. Bu Xitoy. Bunisi ham Xitoy. Bitta bu Golland, bu Xitoy.